Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun men Qodirov Akbar gazlarni ion suyuqliklarda yutilishini qanday qilib soyabonnoma usuli yordamida aniqlashni ko'rsatib o'tmoqchiman. Bugun qisqacha bugungi darsimizda simulyatsiya qadamlari haqida aytadigan bo'lsam, demak, hozir birinchi sistemani qanday tayyorlab olish, boshlang'ich koordinata fayllarini va topologiyalarni qanday ko'rsatish, sistema forsyu parametrlar qanaqa ko'rsatishni boshlang'ich ko'rsatib o'taman va qanday qilib Unreal Sampling'ga biz faylimizni tayyorlab olishini ko'rsataman. Undan keyin ikkinchi bosqichda Unreal Sampling'ni qanaqa bajarish, qanday qilib simulyatsiya berish, simulyatsiyasini ko'rsatib o'taman. Keyin ma'lumotlarni qanaqa analiz qilishni ko'rsatib va graflarni hosil qilishni qisqacha bugungi darsimizda. Endi men o'zim olib borayotgan ishimdagi model sistemamni umumiy ko'rinishini ko'rsatib o'tadigan bo'lsam, demak, o'zi ion suyuqlik haqida bugun ko'p to'xtalib o'tmoqchi emasmiz. Ion suyuqlik bu xuddi natriy xlorga o'xshagan o'zgizlik bo'ladi, faqat 100 gradusdan pastki haroratda suyuq holatda uchraydigan tuzlar desak ham bo'ladi. Demak, bu yerda men emin, bu yerda kation, DC anion, SSN ham anion. Bu yerda demak ikkita ion suyuqlik grafikda berilgan. Demak bizga farq yo'q. Demak bittasini ko'rsak bo'ladi. Demak men hozir bu yerda man aniqlaganmiz bu yerda bu metod orqali vakuumdan ion suyuqlik gazning vakuumdan ion suyuqlikka kirishdagi erkin energiya o'zgarish profilini, ya'ni free energy profilini aniqlash metodi bu. Ya'ni bu yerda bitta boksga, kengaytirilgan boksga 4 ta gaz molekulasi kiritilgan. Va bu kiritishda ham o'sha gaz molekulalari bir-biriga ta'sir qilmaydigan masofani masofa inobatga olingan albatta. Va bu yerda 6tadan har bittasida 6tadan bir va 4 ta bo'ladigan bo'lsa, demak bitta qutimizda demak 24 ta molekula gaz molekulasi kiritilgan va bu 24 ta kiritilgan bittadan bitta boksga 6 ta kiritgandan 24 ta kiritilsa, o'sha ma'lumotning Unreal Sampling natijalari aniqligi yuqori bo'ladi. Demak, amaliy qismga o'tadigan bo'lsak, demak biz birinchi faylimizni qanaqa qilib tayyorlab olishimiz kerak. Demak men o'zim ion suyuqligimni haqida ko'rsatib o'taman. Agar sizda qanaqadir sil bo'yicha boshqa ishlagan bo'lsangiz, o'shanga qarab umumiy ko'rinishni aytaman. O'zingizga moslashtirib olishingiz mumkin. Demak bu yerda menda boshlang'ich ion suyuq kation va anionning koordinata fayllari bor va ularning force field parametrlari fayl joylashgan bu yerda, chunki men bu ion suyuqligining force fieldlari Gromix bazasida mavjud emas, shuning uchun alohida hosil qilingan force parametrini foydalanyapmiz. Bu yerda topologiya faylimiz bor. Topologiya faylimizda mana oldindan ko'rib o'tgan bo'lsangiz, bunaqa beriladi. Faylni ichida bo'lgani uchun include o'zi bilan berilgan mana faylar. Demak 500 ta kation, 500 ta aniondan foydalanganmiz. Endi bu yerda 500 ta hosil qilish uchun men pakmol dasturidan foydalanganman. Bu yerda mana 500 ta kation, 500 ta anion joylashtiriladi. Demak pakmol komandasidan foydalanamiz. Demak bu yerda bizda mana bu mix pdp fayli hosil bo'ldi. Endi demak biz mix pdp ga profil o'tkazib olishimiz kerak pdp faylimizni. Mana oldim demak bu yerda boksimiz 10-10 dan berilgan.
ya'ni nanometrda berilgan bu yerda va grow faylga open qilyapmiz, grow faylni o'tkazyapmiz. Demak, grow faylimiz hosil bo'ldi. Demak, mana bu qismimizda, demak bu yerda NPT simulyatsiya qilsak, o'zi ion suyuqlikka qutib joylashib, ion suyuqlik bilan razmeri yaqinlashib qoladi. Demak, mana suvga joylashtirib oldik. Demak, bu qismga joylashtirib oldik. Demak, bu yerda mana mix.pdp bizda mix grow faylimiz hosil bo'ldi. Endi mix grow faylimizni biz minimization, equalization, keyin undan so'ng esa ya'ni npt simulyatsiya qilishimiz kerak. Bu yerda hozir simulyatsiya vaqtini o'zim kamaytirib qo'yganman. O'zi shunda 40 nanosekund berganman. Demak, bu yerda topologiyamiz boya. Demak, bu yerda hamma kodlarni bir taqib yozib olganmiz. Demak, TPR fayl hosil qilish uchun, demak, GrowPP minimizatsiya chiqiladi. Mix grow faylda boshlang'ich faylimiz topologiya minimizatsiya chiqaradi, undan keyin equation qaysi sistemani mingro hosil bo'ladi, mana mingroni qilib shunday oxirida mana prot mdp da npt simulyatsiya bo'ladi. Bu bash komandasi bilan beramiz buni. Demak, energiya minimizatsiya ketyapti. Energiya minimizatsiyadan keyin mana equation sistema muvozanat holatiga keltirilyapti. Undan keyin esa protmdp boya vaqtini kamaytirib qo'yganim uchun hisoblayapti, lekin bu bunaqa qilish to'g'ri emas, chunki 40 nanosekund yoki 80 nanosekund sistema muvozanat kelmaydi, sistema noto'g'ri bo'lib qolishi mumkin. Shuning uchun hozir o'qigan faylim baribir ishlamaydi, to'xtatamizda. Shuning uchun bu yoqda oldindan tayyorlab qo'ygan, tayyor qilib qo'yganman mana npt faylimiz. Chalkashib qolibdi, npt bo'lar ekanman. Demak, to'g'ri ekan. Demak, bu yerda mana bu simulyatsiya berganimizdan keyingi hosil bo'ladigan trajektoriya faylimiz xuddi mana bu chiqadi. Boshlang'ichda ko'rsatib o'tganimda quti kattaroq edi, endi npt simulyatsiya bergandan keyin hajmiga moslashdi. Endi boya aytib o'tganimdek, men vakuumdan ion suyuqlikka kirishni, gazlarni vakuumdan ion suyuqlikka kirishini
kuzataman deb aytib o'tgandim, kuzatamiz deb aytib o'tgandim, ya'ni bu yerda vakuum hosil qilishimiz kerak. Demak, biz endi buni Z o'qi bo'yicha boksni kengaytirishimiz kerak. Shuning uchun nima qilamiz? Demak, uning uchun edit config komandasidan foydalanamiz. Ya'ni bu yerda bizda demak faylimiz podgrowdan olishimiz kerak, podgrowni tahrirlashimiz kerak. Podgrowni tahrirlab oldindan tayyorlab qo'yganim demak, birinchi bo'lib xudoyim mana bu chiqqan faylingizni eng tagiga boradigan bo'lsangiz, mana boksimiz o'lchami, haqiqiy o'lchami bor. Demak, men xuddi o'shandan foydalangan holatda istorida saqlanib qolgan. Demak, mana boksimizni o'lchami, ya'ni birinchisi, mana birinchisi x, y, z. Demak, x va y o'zgartirmadim, z o'qi bo'yicha kengaytirdim 15 nanometrga. Endi open qilyapman, init extension grow fayli ochib beryapman va uni markazga joylashtir, ya'ni x bo'yicha ya'ni buning yarimi, y bo'yicha ham yarimi, z bo'yicha ham yarimiga bo'laklashtirdim. Bosdik, demak ish bajarildi. Demak, keyin simulator komandasi bilan ko'radigan bo'lsak, oxirgi hosilgan faylimiz ko'rsatadi. Endi demak, mana xuddi aytganimdek kattartiramiz, mana z o'qi bo'yicha, mana o'qda ham ko'rib turganmiz, mana z o'qi bo'yicha kengaydi, x y bo'yicha kengayadi, mana shu yo'qligimiz markazda turibdi. Demak, yaxshi. Demak, endi biz faylimizni tayyorlab oldik NPT'dan chiqarib. Endi buni extended bo'lgan, ya'ni kengaytirilgan boksimizni ham yo'qlik, yana boyagi vakuum hosil bo'lgandan keyin ham yana ekvilibratsiyaga o'zini holatiga kelib olish uchun kelib olish uchun yana qo'shimcha NVT simulyatsiya beramiz. NVT simulyatsiya, ya'ni bunda ham menimcha hozir faylimiz bu yerda mana crashe complete no, ya'ni hech qanday bosim bu yerda bosim anonsi coupling'dan foydalanmagan, crashe coupling metoddan foydalanmagan. Demak, bu yerda ham 40 nanosekund simulyatsiya bajarilgan. Endi bu tayyor faylimiz. Demak, hozir degan faylimizni ishlatib ko'ramiz bo'lmasa. NVT production, ya'ni extended qilganimizdan keyin yana mana xuddi boyagi faylimizdagi kabi
Bizde MDP failimiz NBT 5 NBT biz simülasiya qilmoqchi bo'lgan failimiz NBT extension bo'ladi. Demak, TDR hosil qilib oldik. Endi MDR qilamiz. Mana boyagi extension bo'lgan faylimiz ishlayapti. Lekin bu simulyatsiya vaqti ancha vaqt olganligi uchun oldindan tayyorlab qo'ygan bundan keyin qanaqa fayl hosil bo'lishini ko'rsatib davom etib ketaveraman. Demak, mana bu MVT'ni bajarganimizdan so'ng mana MVT'ni bajarganimizdan so'ng tayyor MVT chiqyapti. Bu yerda hosil bo'lgan prot guruhi hosil bo'lgan. Yerdagi demak, hozir bu yer deganda bu yerda hosil bo'lgan root NVT o'rnashamiz. Boyagi simulyatsiya bajarganimizdan keyin hosil bo'ladigan o'rnashamiz. Mana faqat boyagi anaqa bilan o'zgarmagan, ya'ni simulyatsiya qilinishimizdan oldingi o'zgarmagan, faqat bu yerda ion suyuqlik muvozanat holatiga kelgan. Endi bundan keyin endi sistemamizni demak ion suyuqlikni o'zi muvozanat holatiga keltirib oldik. Boksimiz kengaytirildi, ikki tarafdan vakuum hosil oldik. Faqat endi mana shuni umbrella sampling qilish uchun qutini markazini o'zgartiramiz. Demak, quti markazini o'zgartiramiz va endi frame ajratib olish kerak bu yerda. Frame misol uchun siz qanaqa qancha simulyatsiya beradigan bo'lsangiz, 3 ta yoki 4 ta umbrella sampling qilishingizga qarab 4 ta frame ajratib olsangiz bo'ladi. Mana bu yerdan frame misol uchun men 3 ta frame ajratganman, misol uchun ishlarimni 30, 35, 40, ya'ni muvozanat holati o'tganda, muvozanat holati kelgandan keyin 3 ta simulyatsiya vaqti o'sha 3 ta vektor ajratib olganman, shundan foydalanganman. Endi bu yerda TRG for komandasidan foydalanib qisqa bo'ladi. Bu yerda endi oxirgi faylimiz bu yerda root NVT berilganda NVT simulyatsiya berganimizdagi mayli bu sizlarga ko'rsatish
Hamburda. Demak, bu yerda men birinchisida grow bergan ekanman. Bu F'dan keyin grow fayl emas, TR fayl berdim. Demak, bu yoq to'g'ri bo'ldi. Demak, oxirgi frame'ni olamiz. Demak, frame ajratildi. Demak, demak, faqatgina endi bizda oxirgi equation sistema ekvashi bo'lgan oxirgi 40 nanosekunddagi frame ajratib berdi. Oxirgi nuqtadagi trajektoriyani oldik. Siz o'zingizga qarab, sistemangizga qarab ajratsangiz bo'lardi. Demak, endi biz ajratib qo'ygan frameimizni endi faqatgina nol nuqtaga olib kelib olishimiz kerak. Uchun nima qilamiz? Yenge edit konf bilan minus demak yuborgan yuborgan frame faylimizni faqatgina box markazi enter 0 nuqtaga olib kelamiz markaz va minus Initial structure umbrella setting degan ma'noni yozib qo'yaylik. Demak, mana ion suyuqligimiz markazi boksning yon nuqtasiga keldi. Endi biz xuddi yon tarafiga o'tiradigan bo'lsak mana xuddi mana bu kabi to'rtta joylashtirilishi kerak endi. Mana bu kabi to'rtta joylashtirishimiz kerak. To'rtta gaz molekulasi kiritamiz endi. Buning uchun endi bu yog'i demak biz umbrella samplingga
Demek biz hazır degen failimiz sal internetim patlayıptı şimdi. İnternette azroq uzilish bo'ldi. Demak, NVT faylimiz tayyor bo'ldi. Umbrella sampling uchun biz hamma boshlang'ich koordinatlarni tayyorlab bo'ldik. Endi Umbrella samplingimizni bajarish uchun tayyor bo'ldik. Demak, Umbrella sampling biz strukturasini общий umumiy kodlashtirib qo'yganmiz. Bu yerda umumiy bizda dat fayllar kerak bo'ladi, input fayllar, bu equation fayllar, mdp fayllar va bular hammasi kodlarni tayyor kodlar. Endi birinchi bo'lib dat fayldan boyagi biz input faylimizga boyagi oxirgi hosil qilgan faylimiz bor edi-ku, frame faylimiz. Demak, bu yerda hozir mana bu yerda initial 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 umbrella sampling grow'imizni olib o'zi asli yiqilib umbrella samplingimizning mana bu joyga qo'yishimiz kerak. Endi men tayyor bo'lganligi uchun unaqa o'tirmadim, men faqat 40 gro deb yozganman. Ikkalasi o'zi asli bir xil. Demak, demak bu yerga joylashtiramiz gro faylimizni. Endi bu yerda structure faylimiz bo'ladi. Structure faylimizda structure top fayl, topology faylimiz bu yerda xuddi boya topologiya faylimiz, faqat bu yerga biz gazning kiritayotganmiz yoki yo'qligini kiritayotganmiz. Misol uchun biron bir narsa protein kiritayotgan bo'lsa, biron protein boshqa narsa bo'lsa boshqa narsani qo'yamiz. Yozib bu yerda gaz qilayotganligi uchun gazni kiritayotganimiz uchun gazni karbon tangi gazini nafasi force field parametri parametri va nechta kiryapman 24 ta yozib qo'yganman soni. Soni kirib yozib qo'yganmiz topologiya faylimizga. Endi indeks faylimizga keladigan bo'lsak, indeks faylimiz indeks fayl yaratishni oldingi darslarda mavjud. Demak 12500 ta eng yo'qligimiz bor. O'shandan misol uchun har bitta gaz molekulasi karbon tangasi 3 ta bo'ladi, bilasiz, atomdan iborat. Demak bu yerda 24 ta mana bu nomlab olganmiz har bittasi. Xohlagan nom berishingiz mumkin. Men oldingi fayllarimni shunaqa nomlanganim, shunaqa nomlab qo'yganman. 24 tasini har bitta sondan keyin mana bu demak ions yo'qlik 12500 ta atom bo'ladigan bo'lsa, undan keyingilarini indeks fayllarini qo'lda kirib chiqsam, demak total keyingilari 1 2 3 4 5 har bittasini har bitta gaz atom atomini
raqamni his qilgan. Demak, indeks fayl yaratib olish mumkin. Undan keyin, demak, bu force field parametrlari, MDP, ya'ni min energy minimum, ya'ni MDP fayli bu. Demak, shunda bu karmat angletning karnata fayli bo'ldi. Demak, bizda mana shu fayllar bo'lsa, demak, umbrella samplingimizning input fayli demak tayyor bizda. Input fayl tayyor. Endi that faylda nima bo'ladi? That faylda pozitsiya, ya'ni biz boshlang'ich kiritayotgan gaz molekulasining boshlang'ich koordinatalari. Misol uchun misol uchun mana bu grafdan ko'rsak, bu grafda emas, demak mana ko'radigan bo'lsak, demak bu qismimiz shu ko'rinishda bo'ladigan bo'lsa, ya'ni bu qismimizni markazi boya ko'rsatib o'tdim rasmda, mana bu yer bizda markaz. Yer bizda markaz 0 nuqta, 0 nuqta. Endi 0 nuqtadan men hozir qayerga qanday kirityapman hozir molekulani? Molekulani mana bu yerga qo'yapmiz. Bu joydan bitta qo'yamiz. Xuddi rasmdagidek. Bu joydan bitta qo'yamiz. Bu joydan bitta qo'yamiz. Xuddi, demak. Qaragan bo'lsak, misol uchun mana bunday turadigan bo'lsak, oltita molekula boshlanadi. Faqat ikkita emas, bu yerda hozir ikkiga bo'lgani uchun ikkita ko'rsatdim, to'rttalik bo'ladi. To'rttalik. Demak, mana shularni har bittasini koordinatasini mana shu position debda. Position debda ko'rsatib o'tganmiz. Agar siz koordinatani yaxshi tushunadigan bo'lsangiz, demak mana bu minus 6 ta bo'ladigan bo'lsa, demak birinchi qaysi tarafdan berganmiz, demak. Demak minusdan bo'ladigan bo'lsa, demak birinchi faylimiz, demak bu yerda ikkalasi ham minus, x'imiz ham minus, y'imiz ham minus. Demak x ham minus ham y minus degani qaysi tarafga to'g'ri kelyapti? Bu 0 bo'ladigan bo'lsa, bu yoq minus, bu yoq. Demak birinchi ma'lumotni bilan kiritganmiz. Bu 6 talik, bu 6 ta, mana bu yergacha, mana bu misol uchun mana buning mana bu gaz molekulasining koordinatalari. Demak birinchisida mana bu z o'qi bo'ladigan bo'lsa, z o'qi bo'ladigan bo'lsa, demak 3.8, 2.5, 1.2, 0.1 va 1.4,
va 2,7 qilib joylashtirilgan ekan mana. Buni ko'rishingiz mumkin. Demak, xuddi shunday bulara ham xuddi shunday kiritilgan. Kiritilgan har bittasi demak 24 ta gaz molekulasining karnapalari bu. Endi siz o'ylashingiz mumkin, demak nima uchun 24 ta? 24 ta bo'lgandan keyin hozir mana ko'rsatadigan bo'lsa 24 ta, demak surilgan hammasini ochaylik. Demak mana bu minus 3,8 da bo'lsa keyingi alohida ambrena samplingimizda o'shani koordinatasi 3,75ga 0,5ga kamaytirib ketaverganmiz. 7, 3,65, 0,5ga o'zgargan. 50, 45. Bu shunaqa. Bo'ladi. Demak, position z-da endicha ozroq tushunarli bo'ldi. Endi equation'da MDP faylimiz bu yerda 24 ta umbrella sampling bo'lyapti. O'shaning uchun 24 ta. Ya'ni 24 ta dat fayl bor, 24 ta equation, 24 ta production ham bor, chunki o'sha 24 ta umbrella sampling bo'ladi bu yerda. Demak, birinchisini ochadigan bo'lsak, boyagi index faylda nima uchun mana bularni belgilab oldik? Chunki har bitta bu yerda ochaylik input faylimizni. Faylimizda indeksni ochgandik. Indeksimizda sochun bu birinchi gaz molekulasining H bilan nomlangan H bilan nomlangan birinchi gaz molekulasining indeks fayli, demak xuddi shunday ko'rishimda ham mana shunaqa qilib shuni nomlaganmiz. Gruppasi bor. Demak, pooling simulation bu. Faqat e'tibor beradigan bo'lsangiz, poolda koordinata mana bu z o'quvchi buni o'zgaradi deganimiz bilan, lekin 2000 kilojoul per mol 2000 kilojoul per mol bilan constraint qilib qo'yganmiz, ya'ni shu joyda ushlab turadi molekulani shu tarafda aylanib sizib ketmasligi uchun. Xuddi shunday har bitta gaz molekulasi uchun shunaqa qilib potensial 2000 kilojoul potensial berib chiqilgan va oxirida oxiridagi fayllarimiz boyagi position data birinchisidagi fayldan boshlang'ich fayllar 3,8dan boshlangan xuddi o'shalar z yo'nalishdagi fayllar koordinatalar berilgan. Demak MDP faylimizni xuddi shunday faqat MDP faylni simulyatsiya vaqti demak 5 nanosekund faqatgina bu yerda ham xuddi shunday ham xuddi shunday koordinata bir sakkizdan boshlangan, ya'ni position datga qarab agar misol uchun 23 ochadigan bo'lsak position dat misol uchun koordinata nechil 2,7 bo'ladigan bo'lsa, demak hozir tekshirib ko'rsak det faylni ochamiz. 23ni ochamiz. Z faylida 2,7 dan boshlangan, mana ikkalasi bir xil. Bir xil agar bu det bilan bu ham bir xil bo'lmasa, demak sistemada sal xato bo'lgan. Hozir bir nimani o'rtibman. Bu yerda biz flat bottom position restraintdan foydalanganmiz. Bu yerda bu nima degani? Bu degani mana bu r 0,4 nanometrdan mana bu yer bo'ladigan misol. Mana bu nol bitta 0,4 nanometrda purjinaga o'xshab mana shu
0,4 nanometrgacha. İnternetim yaxşı demək. Demək, mana bu 0,4 nanometrdə 500 kilojoul 500 500 kilojoul 5 kilojoul 500 kilojoul per mol bilan demək, katta kuch hosil bo'ladi bu chekkada. Ya'ni mana bu karbonat angidridni o'sha ma'lum bir chegarada ushlab turish uchun pружина misol harakatlanadi lekin bir-biriga juda yaqinlashib ketmasligini oldini olib turadi. Ya'ni mana bu eng chekka nuqtasiga borganda 0,14 ga borganda u 5 kJ katta kuch bilan yana markaziy qaytaruvchi kuch paydo bo'ladi. Qaytaruvchi kuch paydo bo'ladi. Ya'ni o'shanda karbonat angidrid ikkita molekula bir-biri bilan ta'sirlashmaydi. Demak, qanaqa bajarish, demak birinchi bo'ladigan bo'lsak, demak bu 24 ta fayl ochib berish uchun kodimiz. Demak, hop, yangi ochib beraylik. Dash. Demak, mana 24 ta fayl ochildi. Bu yerda 24 ta amr desak bajarildi. Har bittasida boyagi MD faylimiz 5 sekund, 5 nano sekund deb, har bittasida 5 nano sekunddan sinmasi bajariladi. Demak, bu yerda uzilish bo'lib qoldi. Demak, shu flip bo'lsin. Berildi bu yerda. Demak, shu ITP kiritayotgan biz gaz molekulamizni tagiga kiritib qo'yasiz bu. Demak, endi gaz molekulasini kiritamiz, ya'ni insert molekulas komandasi yordamida bu yerda har bitta faylga kiradi. Karbonatdan girdi kuruvdan oladi. Grow faylini bunga insert beradi. Mana bu radiusi o'sha 0,3 nanometr oralig'i bilan x y'da ozroq o'zgartirib joylashtirish mumkin, lekin z yo'nalishida hech qanaqa o'zgarish bo'lmaydi. Z yo'nalishida bitta nuqtaga qo'yib beradi. Beradi va structure karbonat angidrid grow faylini hosil qiladi. Hop. Demak, demak, уже mana insert molekula komandamiz ishlayapti. Demak, mana ko'radigan bo'lsak, structure grow fayli hosil bo'ldi. Mana shu BMD demak, hozir bu yerda mana boyagi position depdan oldida molekulani oltitadan qilib
bu kısmını to'ldirib har bitta oralig'i bir-biriga ta'sir qilmaydigan endi 1,3 joylashtirganman. Mana ko'rgan bo'lsangiz x y yo'nalishda har xilcha bo'lib turibdi, chunki va insert molekula qilayotganda x y bo'yicha 0,3 ga sursang bo'ladi, lekin z yo'nalish bo'yicha surmadigan komandani bergandik. Demak, xuddi shunday har bitta faylimizda misol uchun mana bu birinchi faylimiz. Endi bundan mana bular nima farqi bor deydigan bo'lsangiz, misol uchun ko'raylik, o'rtaroq 10 turni ko'raylik, 10 turni ko'raylik. Endisdan foydalangan uchun ozroq demak, mana birinchisini ko'radigan bo'lsak ko'rib turganingizdek, demak koordinatasida o'zgarish bor, ya'ni
ko'rayotganingizda, ko'rib turganingizda o'zgarish bor. Boyagi narigi faylimizda bu tarafga ham, ya'ni 0.5 da bu tarafga, o'ng tarafga qarab yaqinlashib boryapti yon suyuqlikka gaz molekulalari koordinatasi o'zgarib borgan. Demak, ko'rib o'tganingizdek, biz bo'ldik gaz molekulalarini. Endi energiya minimizeshn qilamiz. Energiya minimizeshn komandasi ham xuddi har bitta folderni ochib, ichida MD'ni oladi. MD'dan ko'rib, saturation guruhi bilan indeks bo'ldi. Pastdan MD'dan PPR'ni hosil qilib, MD'dan qiladi. Dan qilgandan keyin ikkinchisiga o'tadi. Har bitta faylni energiya minimizatsiyasi ko'rib chiqadi. Undan keyin biz sistema ekol 5 qilamiz. Bozan topib bilan. Har bitta faylda 2.5 MPC bor. Har bitta birinchi faylga kiradi, uni bajaradi, per hosilda bo'ldi, MD run qiladi, keyin ikkinchi fayl, uchinchi fayl, xuddi shu saylda 24 ta faylni 2.5 ni. Bundan keyin 2.5 dan keyin oxirgi bosqichimiz MD run bo'ladi. MD run ham hozir 0.1 dan to'rtgacha MD fayllarimiz bor. 2.5 grossini chiqqandan keyin oladi uni restring qilib PR hosil qilib dizaynda narsalarimiz demak 2.5 bo'ldi. Energy minimization bo'ldi. Endi innovation qilamiz. Demak, xuddi shunday ketadigan bo'lsa, demak 24 bor. Birinchi faylnikini 5 deyapti. Shundan bo'ladigan bo'lsa 24 tanikini 5 bo'ladi. Endi ozroq vaqtimiz ko'p ketishi mumkin. Endi vaqtni olish uchun demak xuddi shunday 5 chiqadi. Oxirida endi bajariladi. Bajarilgandan keyingi ana hosil bu fayl hosil bo'lishi endi o'zimda tayyor fayllarim bor, o'shandan ko'rsatib o'taman. Kelimda qilganman. Demak, mana bu umbrella sampling birinchisini olamiz. Ya'ni 3 ta qilganim, boya NVT simulyatsiya qilganda 35, 30, 35, 40 nanosekunddan frame ajratganman va 3 ta umbrella sampling bajarilgan. Demak, bu yerda misol uchun mana oxirida umbrella mana fayl hosil bo'lgan. Bajarganimizda mana simulyatsiyamiz tugagan oxirida. Besh nanosekund.
Ve bu yerde bana EDR faillerimiz hazır bu yani. XTC, pull X ve pull F data faillerimiz hazır bu yani. Biz her bir data faillerimiz gerek. Biz bu data faillar asistisi. Bundan keyin biz demek bana 3'te failini biz bir de sampling 1, 2, 3 de bo'ladigan bo'lsa demek biz ikkalasidan energiya erkin yerga o'zgarish profilini grafikdan chiqarmoqchi bo'ladigan uchta bo'ladigan bo'lsa hozir siz bir martada chiqsa bitta ambrenda umuman qilasiz. Agar ikkita bo'ladi, agar aniqroq chiqaradigan bo'lsa ikkita. Endi hammada har xil menda 3ta ma'lumotim yaxshi chiqqan uchun 3 marta qilganman. Agar siz bittada chiqadigan bo'lsa uni buni o'zi bilan cheklansangiz ham bo'ladi. Demak bu yerda TPR dat va endi ma'lumotlarni to'plab bo'ldik. 3ta endi boyagi nega qaraydigan bo'lsak ma'lumotlarni to'plab bo'ldik, sistemani tayyorladik, qanday ko'rsatishni ko'rsatdik, bu yerda ambrella sampling'lar bajarib bo'ldik va hozir analiz qilishimiz kerak. Analiz qilish uchun datani collect qildik, datalar bor hammasi. Endi buni hosil qilishimiz uchun endi buni analiz qilish, grafik hosil qilishimiz uchun bizga ikkita fayl kerak bo'ladi. Demak, bu fayllar nima? Misol uchun bu fayllar o'sha datani qayerdaligini ko'rsatish uchun, ya'ni uni birga kirasan, umbrella birga kirib TPR fayl bo'lsa har bitta 24 ta fayl bo'ladigan bo'lsa 24 tagidagi har bitta umbrella TPRni bizga olib ko'rsatasan degan ma'lumot kelishgandir dat faylni. Bu yerda F'larni, pul umbrella pul F'larni har bittasi umbrella bir kirasan, kirib F'ni olasan. Har bittasini endi xuddi shunday, demak fayllarni hosil qilib bo'ldik. Endi buni oxirgi natijani chiqarishimiz uchun bu ham metoddan foydalanamiz. Demak bu yerda kodi berilgan umumiy. Demak mana TPR dat TPRlarni hosil qildi, hivijilar pulev. Endi misol uchun bu yerga free energy deb ketyapman. Bu yerda histogrammalarni ana ko'rsatadi. Temperatura 300, dinlar 400, keyin va simmetrik asimmetrik holatda energiya profilini chiqarsak bo'ladi. Va Z profni men 3.8 koordinatani 0 deb olasan degan. Demak, bosadigan bo'lsak enter tugmasini ko'rishimiz kamandasi beriladi. Xuddi shunday hisoblaydi. Hisoblagandan keyin bu yerda ham ozroq vaqt talab qilganligi uchun to'liq ko'rsatib o'tmayman. Endi orda chiqqan faylimni tahrirlangan chiqqan chiqqandan keyin mana energiya profilimiz chiqadi. Bu yerda delta g yozilganman, endi tahrirlaganimiz delta g, lekin bu yerda e chiqadi. Bu yerda demak men minus 4dan 4gacha profil olganman. Energiya profili demak bu yerda mana bu tarafda o'zi asli demak energiyamiz deyarli 0, hozirroq chetlashlar kuzatilgan, lekin mana bu ko'rsangiz mana bu yon suyuqligimni 5gacha edi, demak 5gacha umumiy o'lchami 5 edi yon suyuqlik o'lchami, demak bu yoqdan hisoblasangiz 2.5 2.5 to'g'ri keladi, ya'ni ion suyuqlikning sirtiga gaz molekulasi ko'proq yig'iladi, chunki bu yerda erkin energiya o'zgarishi manfiy, bu yerda demak manfiy potensial yuqori. Bu degani bu yerda gazlar to'planib qolishi ehtimolligi yuqori. Demak
balk buyog'i balk qismi ion suvning ichkarisiga kirishga demak energiya energiya barrier bor, lekin energiya barrier bo'lgani bilan u nol qiymatdan katta bo'lgani uchun bu yerda ham karbonat angidrid molekulalari ion suv ichida MDC ion suvni kuzatilishi mumkin, lekin ehtimolligi kamroq, bu yerdagiga nisbatan kamroq kuzatiladi. Xuddi shunday aniqlashlaringiz mumkin. Demak, keyin bu yerda xist region chiqadi. Ya'ni histogrammalarni ma'lumotlaringizni aniqlik tekshirib olishingiz mumkin bu yerda. BMD minus Andrella histogrammani ko'radigan bo'lsak ham bu yerda ochiq qolgan joyi yo'q, ya'ni ma'lumotlarimizning ko'proq datani kollekt qilganimizni bildiradi va ma'lumotlar aniqligini ko'rsatadi. Demak, shunday qilib temperaturani o'zgartirib va boshqa qilib o'zingizni bajarayotgan ishingizga bilsangiz bo'ladi. Erkin energiya o'sishlarini, erkin energiya o'zgarishini topsangiz bo'ladi. Termination orqali va meni umumiy olgan natijalarim bu. Bir kunda bu bo'yicha bitta maqola sarflik qildik. Natijalar hammasini ko'rsatib o'tamiz. Demak, bunga qisqacha shu. E'tibor uchun rahmat. Agarda qanaqadir savollaringiz bo'ladigan bo'lsa, Telegram kanal orqali yoki mana shu kanalimiz orqali kommentariyaga yozib qoldirishingiz mumkin. E'tibor uchun rahmat.